hazrati umar roziyallohu anhu hammamizga ibrat bo'ladigan bir ajib gapni aytgan ekanlar o'zlari yelkalarida suv ko'tarib ketayotgan ekanlar hazrati umar roziyallohu anhu nechta suv ko'tarib ketayotsa odamlar hayron bo'lib ya umar ya amira mo'min nega bunday ne qilyapsiz nega o'zingiz suv ko'tarib yuribsiz deganda de, qarasam nafsim o'ziga bino qo'yishni boshlabyubordi işte Men uni xorlab o'zini joyiga qo'yib qo'ymoqchiman degan ekanlar nafsimiz ba'zan juda haddidan oshib ketib qoladi azizlar insonni nafsi shunaqa bo'ladi ko'p narsa xohlab xohlaoradi juda o'zimizga bino qo'yib yuboramiz olloh bizni kechirsin shuning uchun biz ham ba'zan o'zimizga qarab turishimiz kerak ba'zan judayam nafsimizni har doim aytganini qilaverishimiz kerak emas hazrati umarning yana bir gaplari juda ham ibratli azizlar bir odamni ko'rasiz ustiga jun kiyib oladi u mahalda o'sha sof deydi junni kiyib yurishlik juda kamtarlik belgisi bo'lgan kambag'al juda faqirona yurishda endi bu jun kiyib oladi biroq qalbi kipr va uchubga to'la bo'ladi yana bir odamni ko'rasiz kiyinishi va boshqa ko'p ishlarda chiroyli ko'rinishga harakat qiladi lekin uni qalbida xusho va tavoziy joylashgan bo'ladi bu bandani tavoziy egallaganini alomatidir dedilar demak kamtarlik odob faqat ko'rinishga emas deyaptilar o'zida mana shu qilayotgan ishi uchun g'ururlanish kibrlanish ujub paydo bo'layotgan bo'lsa bu odamda bu tavozi yo'q lekin shunday odamlar bor chiroyli kiyinadi yaxshi kiyinadi mablag'i yetarli lekin xushusi bor odobi bor ollohdan qo'rqadi mana bu insonlar haqiqiy kamtar insonlar deyaptilar hazrati umar roziyallohu anhu shuning uchun biz aslida e, kamtarlik deganda faqatgina kiyimni tushunmasligimiz kerak man yaxshigina bir davlatga ega bo'lgan insonni bir kuni judayam bir xaroba holatda ko'rib hayratlandim to'g'risi nega ki bunaqa kiyinib oldingiz nega ki ko'rinish bunaqa desam endi juda kibrga berilmaslik kerak mana shunaqa yurishim kerak man aytdimki yo'q birodar agar siz o'zi shunaqa holatda iqtisodingiz bo'lsa sizga olloh ziyodalik bersin lekin siz ataylatda shunaqaga tushib olmang chunki alloh taolo bandasiga bergan ne'matlarni unda ko'rishligini yaxshi ko'radi to'g'ri haddimizdan oshmasligimiz riyo qilmasligimiz kerak lekin taqvo deganda de, yani yoki bo'lmasa odob deganda de, faqat tashqi ko'rinish emas rasulimiz alayhisalotu vasallamni o'zlari aytganlar alloh taolo sizni tashqi ko'rinishingizga rangingizga mol dunyoyingizga qaramaydi balki qalbingizga qaraydi deganlar yana bir rivoyatda demak alloh taolo insonlarni qalbiga taqvosiga qarab baho beradi lekin qalbimizda kibr bo'lsa qalbimizda odob bo'lmasa bu ko'rinishimiz sunnatga muvofiq emas azizlar